Salom do'stlar, sizlar bilan men Bekso'roz. Biz bugun xullas yangi uy sotib olyapmiz Minecraftda. Xullas do'stlar, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Bizning video roligimizga xush kelibsizlar. Biz ancha-muncha yig'ib qo'ygan, ishlab topgan pulimizni o'shanga ishlatyapmiz. Va bu narsamizni tezlikda solib olamiz. Yaxshi, endi bizning qo'shnimiz sotyapti shu uyni, ikkinchi uyi ekan. Qani chiqdik? Qani endi uyga kiramiz. Kirdik. Salom. Ey, qara. Ha, nima deysan? Sotasanmi? Albatta, narsalarni sandiqqa solgin. Ha, solyapman. Qaysi biriga? Birinchisiga solvor. Xo'pmi, tezroq sol faqat. Javja qolib ketma. Ha, bo'pti meni. Tezlikda solib tashlaymiz. Bu yaxshi. Qani o'zimiz mana shu yangi uyimiz bo'ladi. Qani? O, yaxshi. Biroq yangi uy olibdimi? Rosta, nimasini desa. Nima haqida Yo'q, gapira skelet otyapti. nima nima haqida gaplashyapsizlar? Skelet otyapti. Shu. Yo'q. Uy sotyapsan, bizni qo'shnimiz bo'p. Ha, nimasini aytasan? Hey, yo'qolgan Voy bolam, chiq. bolalarning katta bo'lib qolibdi-ya. Qani? Sikror. Ey, bolalar buncha sho'x. Voy voy, ey, chiq yaramas bola. Chiqqin. Bor. Ah, Bor ota-onangga. Ey, uni hushidan ketkazib qo'yaman. Hushidan ketdi-ya. Ha, mayli. 2 soatdan keyin tirilar. Qani, narsalarimizni solib, u konditsionerning pulti, yo'q, televizorniki ekan. Voy, o'tirish ancha qiyin. Qani, yo'q. Yoqamiz. Salom, sizlar bilan men Stiv. Kim biz bilan hamkor bo'ladi? Hamkor bo'lganlar iltimos, tezroq shoshiling. Nima hamkorlik? Yaxshi. Svetlarni tez o'chirib qo'yamiz. Konditsionerni ham. Telefonimizni olamiz. Qani, chiqdik. Voy, to'xtang. Yaxshilab. Ha, bo'ldi. Qani? Ey, qoch. Ey, uyimga kirma, kirma. Ey. Nima qilyapsan? Qishloqqa chiq, ey. Voy, ey. Ozgina kutib tur. Chiq. Qani, daraxt kovlaymiz. Xullas, kovlab oldik. Bizga 3 ta yetadi bemalol. Va xullas men har televizordagi gapni qilib ishga hamkorlik bo'lmoqchiman. Kiyimlarimiz, kostyum shimlarimizni kiyib olamiz. Yaxshi, qaychi hamkorlik qilgani. Qani, endi do'stlar, bu yerni ozgina qirqaman. Xullas, qani qishloqlar oldiga boramiz. Ey, ey, qaranglar. Qishloqlar. Xullas, hamkorlikni boshlaymizmi? Albatta. Sen daraxtlarning bargini olsangmi? Tez-tez ol. Biz uzoq kutmaymiz. Mayli, olishni boshlaymiz. Nihoyat narsalarimizni oldik. Endi esa qurilishni boshlash kerak. Qatib qoldi. Endi bo'ldi. Qani, qurishni boshladik. Qishloqlar. Ha, qurur. O'sha tarafga qur. O'zingni eski uy tarafga qurur. Bo'laveradi bizga ham. Ha, bo'pti, o'sha quryapman, ha. Tez-tez qur. Bu yerini qo'shib qo'yib tezlashtirib yuboramiz. Xullas, ikkinchi qismda ko'rishguncha obuna bo'l va like bos, iltimos.